Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu. Aziz she'rsevar do'stlarim, hurmatli birodarlarim, sizlarga o'qib beradigan she'rimiz "Allohim rohatim". Olloh odamni rohat uchun yaratgan. Olloh odamni rohat uchun yaratgan. Shukr, sabr, toqatim bor. Allohim rohatim bor. Bir kunlik ovqatim bor. Allohim rohatim bor. Mahzunlik mendan olis. Inshaalloh yo'l nurli. Tasbeh salovatim bor. Allohim rohatim bor. Tun balo, kun balosi. Qo'rqoqlar ofatidir. Qur'on qiroatim bor. Allohim rohatim bor. Yaxshiga yaxshi so'zim, yomonga tanbehlarim, do'stga sadoqatim bor. Allohim rohatim bor. Arzu dard hasad mulki yolg'on shaytonning ajri. Hikmat saodatim bor. Allohim rohatim bor. Himmating nima ayt? Isrofdan saqlaguvchi tanbeh farosatim bor. Alloh rohatim bor. Malika Olloh seni rohat uchun yaratgan. Vatan halovatim bor. Allohim rohatim bor. La ilaha illalloh Muhammad Rasululloh. Allohim rohatim bor. Vatan halovatim bor. Shukr, alhamdulillah. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.